Hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar hamda YouTube foydalanuvchilari va chorva olami ishqibozlari, Bozor Trendi kanalining ashaddiy muxlislari. Agarda siz kanalimizda yangi mehmon bo'lsangiz, unda podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yinglar va qo'ng'iroqchaga bosib qo'yinglar akalar. Xudo xolisa bugun yana bir yangi video ishlayapmiz. Qadrli muxlislar, mana bugun biz yana kitob mol bozorida biz Qashqadaryo viloyati kitob tumani kitob mol bozorida biz akalar. Bugün haftamızın cuma günü 25. noyabr sanası 2022 yıl. Mana kitob mol bozorida bize. Qadrli muxlislar, videonu boshlashdan oldin bir ma'lumot aytib o'tay. Bunda oldingi videom sonida kitobdan azamatdagi qassobni ho'kizlarini chiqargandik. Suyilotgan o'shani ma'lumotlarni aytib o'tay. Qadrli muxlislar, Azamat aka bilan gaplashdim. O'sha ho'kiz 630 kg go'sht qildi. Gaplari bo'yicha 20 kg yog' qildi. Shuni aytib o'tmoqchi edim. Bir kunga bo'lmay tugabdi go'sht. Abitda o'zida tugagan. Qadrli muxlislar, hozir xudo xolasa syomkamizni boshlaymiz. Mana kitob mol bozori akalar, 25 noyabr sanasi 2022 yil. Barcha barchangizga omad tilayman. Biz videoni boshlaymiz akalar. Qadrli muxlislar, mana bizlar kitob bozorida mayda novvoschalar qatorida biz realni bo'lgan savdolarni olib ko'rsatib boramiz akalar. Qadrli muxlislar, mana birinchi mollarimiz bu kichchalar. Bir yarim yoshlar bor. Bo'yi 1-20 santimetrlar bor har birini. 280-300 kg'dan jiva viziga bor. 11 milliondan har birini realni savdo qilishadi. 280-300 kg bor. 1-20 santimetrdan bo'yi 11 milliondan 22 million bir joyga, xohlasa bittasiga ham 11 million. Mana shuni 11 million qilib, bunisini ham. Shuit paroda malla mana qoyalari suyagi ham normal, kiti ham yomon emas ekan chiqib. O'zini hodiga yettirgan. Mana bu yoqdi menga. Rangi ochroq ekan, tiniqroq. 1 million so'rashapti akalar. Qadrli muxlislar, mana navbatdagi ho'kizchamiz 1 yoshlar bor, Jaydar paroda. Bo'yi 1 metr, jiva visi 150-160 kg chiqadi. 6 million 200 ming so'm so'rabdi bozor. 13 kg bo'ldi. Qadrli muxlislar, bozor bugun zichiroq. Shunga ba'zi bir ko'plab noqulayliklar keltirib chiqaradi. Bugun olib yaxshiroq chiqib. Qadrli muxlislar, va navbatdagi ho'kizchamiz bu ham Jaydar paroda. Buni ham tafsilotlari bo'yinakida 1 metrlar bor, sal ziyodroq bo'lishi mumkin kilogrammi 160-170 kg jivoy visi. 6 million so'rashapti. 6 million. Mana. Qadrli muxlislar, mana semental buzoqchamiz, ho'kizchamiz 5 oyliklar bor. 1 metrlar bor bo'yi, 140-150 kg bor jiva visi. 10 million deyishibdi akalar, 7 million so'm so'rayapti bozor. Jazman. Alchaqa 8 200ga yo'q. 7 millionlarga so'ra. Mol aytyapti, 7 million deyapti. Qadrli muxlislar, videoni davom etamiz biz. Videoga like bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Juda minnatdor bo'lardim. Kommentariy yozinglar akalar. Qadrli muxlislar, mana bir menga yoqdi sifatli g'unajin ekan. Hop, 1 yoshlar bor, bo'yi 1-20 lar bor, jiboy visi bir
220 kilocha bu. 220, 240 kilo chiqishi mumkin. Kiti hamma joyi menga yoqdi. Sigir qilishga normalni narsa ekan. Mana rangi ham top toza, kallalari, quloqlari. Ana shuni shoxini kuydirsangiz vashcha men chiqayganda agar. Hozir bozor tiqilinchda men ko'plab noqulayliklarga duch kelamiz. Kim olsa ham baraka topadi. Yaxshi sigir bo'ladi. Nech birga bo'ldi? Qancha bo'ldi dedingiz aka? 8.5 million so'm so'rayapti. Bitta boshini bir yoringda. Mana. Hozir akamizni telefon raqamlarini ham aytib o'tamiz. Manga yo'qdi to'g'risi gap. Mana toza chiroyli narsa. Shahar sabzi moliga mana. Telefon raqamimiz aytib o'tadi aka. 99 lik 568 69 10. Ilm bozorda sotilsin aka, bozoringizni bissin ilm. Mobodo agarda qaytkulik bo'lsa, bozorga kelolmaganlar, shunaqa sifat mol qidirib yurganlar, mana telefon raqamini ham aytib o'tdim akani. Buni buyursa kuzga qochilsa zo'r narsa bo'ladi. 2023 yilga. Hammani omadini bilsin. Qadrli muxlislar, bozorda mollar ko'p, olov ham yaxshi bugun. Men hayron qolaman, hech ham bu yaqin hududda bunaqa olov bo'lmadi. Vodiydan, Samarqanddan ko'plar kelib olib ketishibdi. Bizlarni bozordan kelib. Mana urg'ochi buzovlar. Iloji yo'q, oldidan olishdi. Qilinchi bozor. Mana bunasida bir joyga 5 million 800 mingdan ikkovi. 200 kilocha jivavisi bu har birini. 180 200 kilogrammda. 5 million 800 mingdan bir joyga. So'rashadi. Qadrli muxlislar, mana navbatdagi molimiz bizga hozir Urg'och tana bozorga bizga. Oldi bilan turizm yozim so'rashyapti. Mana shu narsani oldi bilan turizm yozim so'rashyapti. 220-230 kilocha jivavisi bor. Mana bu bastlari 1 metr 1.10 santimetr bo'yi mana. Qadrli muxlislar, mana navbatdagi molimiz, bu ham urg'ochi shvit. Yaxshi narsaga mana shu ham hali hech kim so'ramayapti. Hech kim so'ramayapti. Kallasini ham olib pusti boraman. Mana. Qaydi moli? Başardı ki mi? Qadrli muxlislar, mana navbatdagi g'olimiz Hukichabi. Xo'p, bu 1.10 santimetr labo jivoyvisi, 140 kilogrammdan chiqadi. 6.5 7 million arasi so'ralyapti mol. Mana poyalari. Ya yo'q emas, uzun-uzun ekan.
Qadrli muxlislar, biz mana mollar yiriklashadi. Nisbatan yirikroq ho'kiz bozorga kirdik. 1 kilo joy bu shu. Boqmalar mana. Mana qadrli muxlislar, boqma ho'kizimiz 2 yosh bo'lmasa ham 1 yosh 8 oyliklar bor. Bu yer 120 santimetrlar bor. Jivoy vesi 330 kilogramdan chiqadi. 1 million 200 ming so'm bozor so'rayapti. Boqishga. 1 million 200 ming so'mga. Qadrli muxlislar, mana navbatdagi molimiz. Bu yer 1 metrlar bor, jivoy vesi 280 kilolar bor. Blogerlar 8.5 million so'm so'ralibdi. Boqishga. Qadrli muxlislar, mana sigir bozorga bizlar. Kunlar juda qisqa, tez qorong'i tushib qolibdi. Bir sigir bozorida aylanib o'tmoqchi bo'ldik. Mana ona bola, birinchi tug'ishiga balasi bir. 3 oylik yo 4 oyliklar bor. Birinchi tug'ish ekan. 11 million 200 ming so'm so'rayaptilar. Bu kichcha balasi. Tayin kuz sudamiz mumkin bo'lsa agar. Ruz qor bor sigir. Suti nechta? 5ta. Chista 5ta, birinchi qoringa, birinchi tug'ishiga 5ta. Balasam yaxshi narsa ekan, qo'yalar uzungina. Mana navbatdagi ona bola molimiz. Nechinchi tug'ishi dedingiz? Ikkinchisiga. Balasi ho'kizcha. 1.5 oyliklar bor, men chamalashim bo'yicha. Ikkinchi tug'ishi. Kallasi. Balasi. Yo, sotiribdi. Olamiz. Balasi yaxshi narsaga ko'z tegmasin. Gazi ham bor, qo'yalari ham bor. Yigirma million yeyilyapti. Mana. Bundan tashqari 2 oylik qochgan deyaptilar. Realni savdosi 18 millionga chiqibdi. 18 million so'mga. Ustini so'ramadim. Mana akalarimiz havas ketgan. 15 ta sutga garantiya ekan mana. Erta kech 15 litr sutga garantiya. Qadrli muxlislar, videoga like bosinglar akalar. Qorong'i ham chiqib qoldi mana. Qadrli muxlislar, mana sotildi. Sotgan ham, olgan odam ham baraka topsin. 18.5 million so'm mana.
15 litre sütke garantiya. İkinci balası 1,5 oylik fukitcha mana. Yaxshi fukitcha qo'yilgan ekanligini o'sha payt. Oyam demaysan nima? Mana qat tayin ko'rsaydik. 18 bilan 500 ming so'm qaragan. Mana tagi. Olma aka. Abror aka 18 bilan 500 ming so'm. Qadrli muxlislar, biz mana Ukiz bozoriga kirdik. Ko'zga ko'ringan yaxshi inomarka. Ko'zga ko'ringan yaxshi sigirlarni oldik. Ha, hali ham o'mas. 16 million so'm olindi, hali boqishga. Qadrli muxlislar, mana boqma uqamiz. Bo'yi 130 lar bor. Bo'yi 130 sm lar bor. Живой висе 420 430 kg chani ko'raman. Ikki kilo go'shi bormi chista? Yo, zetroqmi? Yetmaydi-da 200. Qash 420 430 kilolar. 13 million so'm so'ralibdi. Mana navbatdagi boqma ho'kizimiz. Bir 30 sm bor bo'yi, 400. 420, 430 kilocha bor. Hali o'sib o'zgaradigan bor. Ya'ni o'sib o'zgaradi boqsa. Bir realni nechmi so'ranlarga? 15,5 so'rayapti. 15,5 16. 15,5 16 millionlar arasida so'rayapti. Qayerdan chiqarasan aka buni? Gurib kamol deydi. Chiroqchini kimi? Ha, chiroqchi. Chiroqchidan Gurib kamol deydi. Nima bo'ldi aka? Yaxshi narsa ekan. Qachon bitdi u pul beramadi? Qadrli muxlislar, mana navbatdagi boqma ho'kizimiz 11 million 100 ming so'm so'ralibdi. Yosh 2 yoshga yaqinlashgan 130 sm bor bo'yi. 250 kilocha живой висі bor. Bir million 100 ming so'mga yo'q hali. Tepasidan kuzatib boraylik. Aka, mana bu yerda apparin. Mana. Qadrli muxlislar, mana hali yorug' payti, buni ham olib kuzatib boruvdik. Urg'ochi mana tana. Mana jin. Hech kim so'ramadi o'sha paytda 5 million 800 mingni so'radi. 5 million 800 mingni. 20 5 million 800 mingni. Qadrli muxlislar, mana navbatdagi
Bu kızımız boyu 30 cm labo. O şivoy ise 300 kilolardı kuramam ben. 2 milyon son suralattı. 1,5 yaş labo. 2 milyon son. Ana savdosu kitaptı. Mana qadrli muxlislar, mana birinchi videoga qo'ygan ikkita ho'kizimiz bugungi videomiz sonida hali ham turibdi-da. Hali ham shu 11 millionga so'ralibdi. Mana bunisi 11 million, bunisi 10 million. Ikkovi 21 million jazman. Mana yakka bog'li akalar. Qo'ng'irroq 10 million. Bunisi yaxshiroq sifati. Ikkovi ham yaxshi. Mana navbatdagi boqma ho'kizimiz. To'g'ri ho'kizchamiz. 200 ming kam 7 million so'm so'ralibdi. Bo'yi 1.10 1.20 cm bor, jivoy esa 200-220 kilocha bor. 6 million 800 ming so'mga yo'q. Bu taxmin aytyapsizmi yo'qmi kelib? Shunday deb. 230 kilo, 240 kilo la bo. 6 million 800 ming so'm so'raloq. Boqishga. Bum baravar so'raladi. Anshu bu. Mana navbatdagi baraka bo'lgan ho'kizimiz. Bu ham 1.10 cm bo'yi bor, jivoy esa boqma. Jivoy esa 120 kg-cha bor. 9,5 million so'm oldi. 80% tayyor. Mana navbatdagi boqma ho'kizimiz 1.10 cm bo'yi bor. Denizmi? Gazi ham, suyagi ham normal narsaga. Mana 50 ming so'm kam 9 million baraka bo'libdi. 140 kilo, 150 kilolar chista go'sht bor deyaptilar. 8 million 950 ming so'm. Mana yonidagisi 8 million so'm so'ralibdi. Sherigi. Qadrli muxlislar, mana navbatdagi ho'kizimiz to'g'ri ho'kizlarimiz bo'yi 1.20 labo bo'ladi ham. 300 kilo, 320 kilodan jivoyisi bor. Realni pullik jazman bo'lgan savdosi 16 million 300 ming, 16,5 million so'm so'ralibdi. Mana. Unolti bilan 300 ming bo'lsa, quyuq suyuq ichiga 8 bilan 150 ming so'mdan. Boqma, yaxshi sifatli chiqib. Bugun chiqib olib yaxshiroq qimillagan ancha bozor. Bozor qimillagan. Boqmalar yaxshi bo'ldi, sifat yaxshi bo'ldi.
8,150,000. Mana bunisi yakka qashqasi yakkaga 8,5 million so'm turibdi. Mana navbat taksi. İstesayla bunu boya kursu ütüp ordum. İsimge yok onun hiçbir. Hazı 9 milyonum sorar oldu. Riyanlı çavdu git oldu. Yaş nasıl? 9 milyonum. Mana qadrli muxlislar, navbatdagi boqma ho'kizimiz. Qo'sh turiyaga qarab o'tishingizni bilmayapman. Mana bu tarafdan olaylik-da, yorug'lik bag'dan kelyapti. Sivoy vesi 320, 330 kilolar bu. 9 million 300 ming so'm ko'rinadi. Kız beni 300 milyon. Kadirli muhlisler, bana videomuzda Xudo xolası yakullayımız. Loj borca, imkan borca, bor mahoratı şikas olup videonu olduk akalar. Videolarımızda dikkat bilen ülkezmezden güzel de borin kadirli muhlisler. Videoga like bosvoringlar, iloj bo'lsa kommentariy yozinglar akalar. Mana qadrli muxlislar, bir narsani aytib o'tay, ko'plab muxlislarimiz kommentariyga yozishyapti, iltimos telefonni yotig'iga oling deb. Mana shunaqa holatga ham normalni chiqibdi chiqilib. Qadrli muxlislar, shuni aytib o'taman, kattalashtirsa bo'ladi ekranni. E'tibor qilib eshitinglar. Ekranni polni ekranga qilasizlar. Diqqat bilan eshitinglar, telefonni yotog'iga qo'ymasdan turib, ekranni pastga katakchasi va ana shuning ustiga straz bossangiz, shu turish tikkasini o'ziga polni ekranga chiqaradi. Lekin telefonni vertikal holatga ushlamaysiz. Video davomida kamchilik va xatoliklar bo'lsa uzr so'raymiz akalar. Ko'pol so'zlar uchun bo'lgan bo'lsa ham uzr so'raymiz. Mana hammangizni ko'taringizga Xudo baraka bersin. Alloh baraka bersin. Like bosvoringlar, qadrli muxlislar, kommentariy yozinglar. Do'sti birodarlarga, chorva ishqibozlarga patrisa bosib qo'yinglar.